Oq xalatli insonlar, ularning mavqei jamiyatimizda hamma vaqt yuqori bo'lgan. Bugun esa koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq vaziyatda ularning mas'uliyati va mashaqqati. Demakki, nufuzi ham yanada ortdi. Hayotini xatarga qo'yib, ko'zga ko'rinmas dushman bilan kurashayotgan shifokorlar, hamshiralar, laborantlar, tez yordam guruhlari, ular chin ma'noda zamonimiz qahramonlari. E'tibor va rag'bat esa barchamizni, eng avvalo tibbiyot xodimlarini yanada fidoiy bo'lishga undaydi. Sinovli kunlarda xalqimiz bilan birga chekayotgan zahmatiyu inson salomatligini himoya qilishga qo'shayotgan hissasi tufayli soha xodimlari davlatimizning yuksak mukofotlari bilan munosib taqdirlandilar. Men shu 5 oylik jarayonda bir narsaga juda hayron bo'ldim va xursand bo'ldim. Hozirgi bizani tibbiyot xodimlarimiz, vrachlarimiz mutaxassislikdan qat'iy nazar, har biri chuqur va kerakli miqdorda koronavirus infeksiyasi bo'yicha ma'lumotga ega bo'ldi. Mart oyidan boshlangan gospital tashkil qilingani, shu epidemiologik surishtiruvlar olib borilishi, har bitta bemor mana hukumat nazoratiga, tibbiyot nazoratiga olinishi va shu bemorni albatta biz nafaqat tuzatib, balki to'liq reabilitatsiya o'tkazib, jamoaga qaytarish jarayonlari ham bizga katta maktab bo'ldi. Bizani tibbiyot xodimlarimiz, hurmatli hamshira sanitarkalarimiz va albatta vrachlarimiz o'zini sog'lig'ini emas, balki bemorlarni sog'lig'ini va ularni hayotini ustun qo'ydi. Hozir bizning mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi bo'yicha ahvol murakkab bo'lib qolyapti. Lekin bu yerda eng muhim masala bor. Bu jarayon boshqarilyapti. Biz bilamiz, qayerda biz xato qildik. Ertaga nima ish qilishimiz kerak va qanaqa harakat va qadamlar qilsak jarayonni yengillashtiramiz. Kuni kecha muhtaram prezidentimizning farmonlari chiqdi. Shu og'ir jarayonda bizani rahbar tibbiyot xodimlarini yoddan chiqarmadilar. Har bitta o'sha o'zini qahramonlarcha tutgan, o'sha bemorlarga kasallikni oldini olishda xizmat qilgan xodimlarni mukofotladilar. Men xursand bo'ldim shu ro'yxatni o'qib. Shu 10 tasidan 8 tasini men o'zim shaxsan taniyman. Har bittasi haqiqiy qahramon. Bu mukofot men bilan birga ishlagan hamkasbdoshlarimning matonati, yurtimga kelgan bu dardlarga ofatni oldini olish uchun ishlagan hamkasbdoshlarimning mukofoti deb o'ylayman. Jamoa qanchalik butun hamjihatda ishlasa, o'sha yuzadan shu kasallikni oldini olishga, ertaroq aniqlashga sazovor bo'ldik. Pandemiya davrida Qoraqalpog'iston Respublikasi Milliy gvardiya boshqarmasi harbiy xizmatchilari fuqarolarni osoyishtalikni saqlash, kasallikni rivojlanib ketishini kamaytirish yo'lida tunda, kunda harbiy xizmatchilarimiz shu elimiz, yurtimiz deb vatan oldida, prezidentimiz oldida, ona yurtimiz oldida ichgan qasamlariga sodiq qolib, vatanparvarlik ruhida qo'limizdan kelgancha xizmat qilib olib bormoqdamiz. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondonining qilgan xizmatlarimni yuksak baholab menga shu unvonlarni berganlari uchun men juda minnatdorman. Xalqimizning osoyishtaligi uchun, vatanimiz ravnaqi uchun xizmat qilishga va'da beramiz. Najot farishtalari. Bu ta'rifni insonlarning sog'lig'i himoyasida turgan tibbiyotchilarga nisbatan biz jurnalistlar ko'p ishlatamiz. Ammo bugungi koronavirus pandemiyasi tufayli yuzaga kelgan murakkab va sinovli kunlarda mazkur atama har qachongidanda tibbiyot xodimlariga munosib. Farg'onalik najot farishtalari bilan tanishing. Viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasi hamshirasi Uzeyna Yunusova, shu shifo maskani kichik tibbiy xodimi Mohiraxon Solijonova, Yozyovon tumani tibbiyot birlashmasi yuqumli kasalliklar bo'limi hamshirasi Tursunoy Ibragimova, Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Farg'ona filiali bolalar reanimatsiyasi bo'limi shifokori Bozorboy Sultonov, Farg'ona viloyati sanitariya epidemiologiya osoyishtaligi markazi bosh shifokori Ahmadjon Yakubov. Ularning barchasi bugungi murakkab kunlarda sog'ligini xavfga qo'yib, infeksiya keng tarqalishining oldini olishdagi munosib hissasi, bemorlar hayotini asrash, ularga e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatish borasidagi xizmatlari uchun davlat mukofotlariga sazovor bo'lmoqdilar. Sog'ayib chiqib ketishayotganda nimani his qildingiz? Xursand bo'lib yig'ladim. Hayajon bo'ldi, ular yaxshi bo'lib chiqib ketganiga ham xursand bo'ldik. Mana endi mehnatingiz munosib rag'bat topyapti. Endi rahmat shunchalik kasallarga qarab, shunchalik dori-darmonlar joy-joyda bo'ldi.
Farg'ona viloyati sanitariya epidemiologiya osoyishtaligi markazi bosh shifokori Ahmadjon Yakubovni biz kecha kun bo'yi qidirdik. Avvalo taqdim etilgan salomatlik ordeni bilan tabriklash hamda intervyu yozish uchun. Rishton Oltariq, eng olis hudud Besharqqacha erta tongdan xizmat safari bilan yurgan bu insonning bir baxyaga ham bo'sh vaqti yo'q. Bugun Farg'ona viloyati tibbiyot muassasalarida o'z qasamyodiga sodiq qolib xizmat qilayotgan har bir tibbiyot xodimi mamlakatimizdagi barcha hamkasblari singari mehnatiga munosib rag'bat topmoqdalar. Bizda birinchi navbatda har bir shifokor uchun 14 kun ish kuniga 25 milliondan davlatimiz tomonidan berildi. Shaxsan o'zim ham oldim shu narsani. Har bir o'rta tibbiyot xodimlariga 15 milliondan, kichik tibbiy xodimlariga 10 milliondan biz esa bir gapni takror va takror aytishdan charchamaymiz. Xalqimiz sog'ligi himoyasida kamarbasta bo'layotgan bu insonlar hamisha davlat va xalq ardog'ida bo'laveradilar.